Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Hozirgi bu bizning mahsulotimiz, bizning tovar ozgina kuzgi, lekin kuzgi bo'lsa ham hozirdan zakaz qilib, buyurtma qilib olib qo'ysangizlar bo'ladi. Оптом narxda sotiladi. Bular ham kiloga, materiali 100% paxta. Mana ko'ringiz, ikkita yon tomonda cho'ntakchasi bor, har qanday razmerlari bor bizda buni. Judayam chiroyli tikilgan, ikki xil rangda. Mana bu ost qismi komplekt, bu детский ost qismi. Mana ko'ring, judayam bir anavi, nima deydi, mohirona tikilgan, masterlar tomonidan tikilgan. Buni mazza qilib kiyasiz, bolachalaringizga olib bersangiz, mazza qilib kiyishadi, judayam chiroyli yarashadi. Bundan ikki xil rangda bor bizda. Ikkinchisi xuddi mana bu. Mana bu ham xuddi shu holatda tikilgan komplekt детский. Mana ko'ringlar. Mana buni ham materiali xuddi shunday 100% paxtada tikilgan. Razmeri 128 ekan. Mana razmerini qilib qo'yamiz. Bunda ham ko'p bizda, 10 000dan oshiq bor. Bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Materiali judayam zo'r, 100% paxta. O'zimizni masterlar buni tayyorlashgan. Mana bu ishtonchasi, ya'ni ostki qismi bolajonlarimiz uchun, ko'ryapsizlar. Buni ham bemalol mana shu videoda qanday ko'ringan bo'lsa, xuddi shu holatda bizdan zakaz qilib olasizlar. Buni ham kilosini kiloga gaplashamiz. Judayam ko'p miqdorda bor. Bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Beshariq shahri, Sirdaryo ko'chasi, 46. Ushbu videorolik ostida, описания sida biz o'zimizni yana kontakt данные larimizni qoldirib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kutib qolamiz hammangizlarni.